Har bir inson o'zida qandaydir kasallik alomatlarini sezsa, albatta shifokorga murojaat qiladi. Endi o'simliklar kasalliklari va turli xildagi zararkunandalardan xalos bo'lish uchun ham maxsus klinikalarga murojaat qilishingiz mumkin. Gap shundaki, prezidentimizning o'simliklar karantini bo'yicha davlat xizmati faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga muvofiq o'simliklar klinikalariga tegishli vazifalar belgilandi. Endi hududlarda bunday klinikalar soni ko'paytiriladi. Muxbirimiz mavzuni Toshkent viloyati misolida davom ettiradi. Biz ko'p hollarda qishloq xo'jaligi mahsulotlarining sifatiga qaraymiz. Unga zarar yetkazadigan bir yoki ikki xil zarar kunandani bilamiz xolos. Ammo o'simliklarda uchrashi mumkin bo'lgan 10 mingdan ziyod kasallik turi mavjud ekan. Ularga zarar yetkazuvchi hasharotlarning turi bundan ham ko'p ekan. O'simliklar klinikalari esa ularni ana shu kasallik va zarar kunandalardan himoya qilishga qaratilgan. Bog'bonu dehqonlar, tomorqa yer egalari o'zlarini qiynayotgan muammolar bo'yicha aynan shu yerga murojaat qilishlari mumkin. Men uyda ozgincha ekinlarim bor edi. O'shani o'g'itlash uchun dorilarga keldim. Agronomlar to'g'ri maslahat berishdimi? Maslahat oldim. Agronomlar maslahat berishdi. Bo'yiga, baravariga yarasha hamma dorilari bor ekan. Olib ketyapman. Klinikada agronomlar faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. Ular tadbirkorlarning murojaatlarini eshitib, tegishli maslahatlar berishadi. Shu yerning o'zida o'simlik kasalliklari, zararkunandalar bilan zararlangani, xato tuproqning unumdorlik darajasi, tarkibidagi tuz miqdorini aniqlash imkoni ham mavjud. Bu o'simliklar klinikasi O'zbekiston Respublikasi karantin xizmati bilan hamkorlikda ochilgan. Bu yerda agromaslahat, ya'ni agrokonsalting xizmatlarini ko'rsatamiz. Fermerlar, dehqonlar o'zlarini qiynayotgan savollar bo'yicha, agrotexnika bo'yicha, o'simliklarning kasalliklari bo'yicha, o'simlikni parvarish qilish, qanday agrotexnik choralar ko'rilishini maslahatini so'rab kelishadi. Agronomlarimiz o'simlikka tushgan kasalliklarni, hasharotlarni, kurashish vositalari, yo'llari va uslublarini o'rgatishadi. O'simliklar klinikasida qishloq xo'jaligida foydalaniladigan turli xildagi asboblar, texnik uskunalar, shuningdek o'simlik urug'lari, o'g'itlar, kimyoviy va biologik vositalarni uchratish mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, hududlarda 400 ga yaqin ana shunday klinikalarni ochish rejalashtirilgan. Ayni paytda esa 294 ta klinikani ochishga muvaffaq bo'lindi. Toshkent viloyatida bunday klinikalar soni 20 tani tashkil etadi. Bu degani, endi fuqarolar o'z yer maydonlaridagi muammolarini markazga borib o'tirmay, shu yerning o'zida hal qilishadi.